Maqsad qanchalik muhim narsa ekanligini bilish uchun atrofingizdagi hech qanday maqsadi yo'q kishilarga boqing. Maqsad kuch beradi, g'ayrat beradi insonga. Intilib yashang. Maqsad qo'ying va harakat qiling. Qo'rqmang. Axir Alloh erishib bo'lmaydigan narsani xayol ham qildirmas deyishadi-ku. Yon atrofga ahamiyatli bo'ling. Xato qilishingizni kutayotganlar bor. Unutmang. Uzoqqa bormang. Daraxt ham boltaga aytgan ekan, meni chopolmasding-ku, lekin soping ham o'zimizdan-da deb. Shuning uchun diqqatli bo'ling. Va maqsadingiz yo'lida to'xtamang. To'siqlar, qiyinchiliklar bo'lishi tabiiy, bundan cho'chishni hojati yo'q. Faqat qiyinchilik paytida sizga yordam uchun cho'zilgan bitta muhabbatli va mehribon qo'l shu muvaffaqiyatga erishganingizda qarsak chaladigan ikkita qo'ldan yaxshiroq. Do'stlaringizga ham e'tiborli bo'ling. Hammaga do'st bo'lgan hech kimga do'st bo'la olmaydi.